LTTD milliy namoyish. Bu foniy dunyoda hech narsaga muhtoj bo'lmagan inson bormikan? Albatta yo'q deb javob berasiz. Bizning qahramonlarimiz ham turli qarashlardagi insonlar bo'lsa-da, aynan hayot sinovlari ularni bir-birlariga ro'baro' qildi. Farishta, jannatga tushdim shekilli, ha? Hayotda muhtojlik bilmagan, yoshlik, beboshlik shiori ostida yashayotgan Rustam va barchaga yordamini ayamaydigan, lekin ayni paytda birgina inson yordamiga muhtoj Lola. Menga yordamingiz kerak. Qayerlarda yuribsiz? Nima bo'ldi, Lola? Agar o'shani desang, bu yerdan qorayni o'chir. Uyam odam, oyi. Hoy. Ularni uchrashtirgan taqdir yana nelarni va'da qilmoqda? Muhabbat va insoniylik kesishgan onlar haqidagi film. Senga muhtojman. NTT oilaviy kanalingizda.